assalomu alaykum mening jajji bolajonlarim bugungi darsga tayyormisiz darsimizni boshlashdan avval bir birimizga tabassum hadiya etamiz va kayfiyatimizni ko'tarib olamiz darsimizni quyidagi shior bilan boshlaymiz ona tilim jonu dilim, dilim. senla o'lay kuchli bilim yozuv darsin boshlaymiz olg'a qadam tashlaymiz daftarlarni chiqarib ruchkalarni shaylaymiz chiroyli yozish uchun bor kuchimiz sarflaymiz shior ostida bugungi darsimizni boshladik demak darsimizning mavzusi q harfi va uning yozilishi darsimizning maqsadi q harfini yozishni o'rganamiz q harfi imlosi bilan tanishamiz endi bolajonlar o'tilgan harflarimizni takrorlab olamiz kelinglar yodingizga olib oling a o i u o e y harflari bilan tanishgan edik bu harflar bolajonlar unli harflar barakalla n l m k d b t ye re s v z ushbu harflar esa barakalla undosh harflar harflar yodingizdan chiqmabdi endi bolajonlar ushbu harflardan bo'g'inlar hosil qilamiz ни ва зе со да тан сал ран а на мон бо ушбу bo'g'inlardan сўзлар ҳосил қиламиз қани диққат билан bo'g'inlarga қаранг ва сўзлар ясанг қани topqirlik ва zukkolik билан ushbu bo'g'inlardan so'zlar yasaymiz barakalla demak ushbu bo'g'inlardan so'zlar hosil qildik asal nina vatan zebo somon randa so'zlarini hosil qildik a bo'g'iniga sal bo'g'inini qo'shsak asal so'zi hosil bo'ldi barakalla ni bo'g'iniga na bo'g'inini qo'shsak ni na so'zi hosil bo'ldi va bo'g'iniga tan bo'g'inini qo'shsak vatan so'zi hosil bo'ldi ze bo'g'iniga bo bo'g'inini qo'shsak zebo so'zi hosil bo'ldi so bo'g'iniga mon bo'g'inini qo'shsak somon so'zi hosil bo'ldi ran bo'g'iniga da bo'g'inini qo'shsak randa so'zi hosil bo'ldi barakalla bolajonlar topqirlik va zukkolik bilan bo'g'inlardan so'zlar yasadingiz bolajonlar rasmda kimni ko'ryapsiz barakalla bolakayni ko'ryapmiz bolakay nima qilyapti juda yaxshi bolakay qarmoqda baliq tutyapti demak qarmoq so'zi qaysi tovush bilan boshlanyapti barakalla q tovushi bilan boshlanyapti demak bugun sizlar bilan q harfini yozishni o'rganamiz va q harfi bilan tanishamiz rasmda nimani ko'ryapsiz qarmoqni kelinglar qarmoq so'zini ham bo'g'inlarga ajratib o'qiymiz qar qikki bo'g'inli so'z birinchi bo'g'inimizda a unlisi bor ikkinchi bo'g'inimizda o unlisi bor barakalla yana nimani ko'ryapsiz juda ham to'g'ri baliqni ko'ryapmiz Ba liq ikki bo'g'inli so'z birinchi bo'g'inimizda a unlisi bor ikkinchi bo'g'inimizda i unlisi bor baliq so'zida ham q harfi va tovushi bor navbatdagi rasmlarga qarang qo'ziqorin qo'ziqorin so'zini ham bo'g'inlarga ajratib o'qiymiz qo'ziqorin so'zi qaysi tovush bilan boshlanyapti barakalla q tovushi bilan boshlanyapti so'zlarni qarsaklar orqali ham bo'g'inlarga ajratsa bo'ladi demak necha marotaba qarsak chalinsa so'zimiz shuncha bo'g'inga ajraladi masalan qoziqorin necha marotaba qarsak chalindi barakalla marota ba. demak bu so'zimiz to'rt bo'g'inli so'z nima uchun to'rt bo'g'inli so'z chunki bu so'zimizda ta unli harf bor keyingi so'zimiz bu loq barakalla ikki bo'g'inli so'z ovoq barakalla ikki bo'g'inli so'z chunki bu so'zimizda ikki unli bor yodingizdami bolajonlar so'zimizda nechta unli bo'lsa so'zimiz shuncha bo'g'inga ajraladi ushbu qoidani yodingizdan chiqarmang endi bolakaylarga qo'ygan ismlarimizni ham qarsaklar orqali bo'g'inlarga ajratamiz qosim ikki bo'g'inli so'z ikki marotaba qarsak chaldim keyingi bolakayga qo'ygan ismimiz maq, sut. barakalla ikki bo'g'inli so'z keyingi bolakayga qo'ygan ismimiz qun qunduz barakalla ikki marotaba qarsak chaldik bu so'zimiz ham ikki bo'g'inli so'z chunki bu so'zimizda ikki unli bor demak bolajonlar q harfi so'z boshida so'z o'rtasida va so'z oxirida kelishi mumkin endi bolajonlar hamma so'zlarning birinchi harfini q harfi bilan boshlab o'qiymiz qovun qovun so'zini ham bo'g'inlarga ajratib o'qiymiz qovun necha bo'g'inli so'z juda yaxshi ikki bo'g'inli so'z chunki bu so'zimizda ikki unli bor birinchi bo'g'inimizda o unlisi ikkinchi bo'g'inimizda u unlisi bor keyingi so'zimiz qarmoq ikki bo'g'inli so'z birinchi bo'g'inimizda a unlisi ikkinchi bo'g'inimizda o unlisi bor quloq barakalla ikki bo'g'inli so'z birinchi bo'g'inimizda u unlisi bor ikkinchi bo'g'inimizda o unlisi bor qovoq juda yaxshi ikki bo'g'inli so'z birinchi bo'g'inimizda o unlisi ikkinchi bo'g'inimizda ham o unlisi bor so'zlarni juda ham to'g'ri o'qidingiz ofarin sizga bolajonlar demak q harfi bizga nima deydi mening shaklim emas qiyin qanday yozishni aytayin oldin k harfini cho'g'lang so'ng unga bir dum bog'lang q harfi shunday deydi bolalar mana bu kichik q harfining bosmacha shakli bu shakl kitoblarda gazetalarda yoziladi mana bu esa kichik q harfining yozmacha shakli biz bu shaklni daftarlarimizga yozamiz mana bu esa katta q harfining bosmacha shakli bu esa katta q harfining yozmacha shakli q harfi bolajonlar bu undosh harf yodingizda tuting o'pkadan chiqayotgan havo oqimining og'iz bo'shlig'ida to'siqlarga uchrab o'tishidan hosil bo'lgan tovushlar undosh tovushlar deyiladi tovushlarning yozuvdagi ifodasi belgisi harf deyiladi demak sizlar bilan harflardan bo'g'inlar bo'g'inlardan so'zlar so'zlardan gaplar hosil qilishni o'rgandik q harfi bilan tanishib oldik endi q harfini daftarlarimizga yozamiz daftarga yozishdan avval to'g'ri o'tirish qoidasiga rioya qiling ruchkani o'ng qo'lingizda ushlang daftar va parta orasidagi qiyalik yigirma besh santimetr bo'lishi kerak qaddingizni tik tuting daftar va ko'zimiz oralig'idagi masofa bolajonlar o'ttiz santimetr bo'lishi kerak ushbu qoidaga rioya qilgan holda daftarlarimizni ochamiz va q harfini yozishni boshlaymiz kichik q harfini yozamiz asosiy chiziqqa yozamiz k harfini sizlar bilan yozgan edik endi ana shu k harfiga bir dum yozib qo'yamiz qa qo bo'g'inlarini yozamiz yozayotganingizda qo'lingizni uzmasdan yozing o'ylaymanki ozoda va juda ham chiroyli qilib yozyapsiz qo'llarimiz toliqdi ruchkalarimizni qo'yib o'rnimizdan turib dam olish daqiqasini o'tkazib olamiz shunday bo'lsa katta q harfini yozamiz juda ham chiroyli qilib yozing qosim qarmoq oldi gapini yozing yozayotganingizda harflarimiz bir birini qo'lini ushlab turishi kerak diqqat e'tiboringizni faqat yozuv daftariga qarating barakalla bolajonlar yozib bo'ldingizmi aqlimizni charxlaymiz ruchka daftarlarimizni bir chetga surib ushbu tez aytishni tez tez aytib yodlaymiz sodiq sariq qalam bilan sariq qovoq rasmini soldi qani birgalikda tez aytishni tez tez aytamiz bir nafasda aytilishi kerak tez aytishimiz sodiq sariq qalam bilan sariq qovoq rasmini soldi qani zukko <Sessizlik> bolajonlarim barakalla endi topishmoqlar topamiz yer tagida oltin qoziq u hammaga bo'lar oziq ushbu topishmog'imizning javobi nima ekan bolajonlar barakalla ushbu topishmog'imizning javobi sabzi ekan navbatdagi topishmog'imiz qo'shaloq qovoq ichi to'la yog' ushbu topishmog'imizning ni javobi nima ekan qani o'ylanib javobini tezroq ayting ofarin ushbu topishmog'imizning javobi yong'oq barakalla to'g'ri topdingiz demak bolajonlar bugungi darsimiz sizlarga tushunarli bo'lgan bo'lsa kerak deb o'ylayman bugun biz sizlar bilan q harfini yozishni bilib oldik unday bo'lsa uyga vazifani oling uyga vazifa daftarimizga chiroyli ozoda qilib buloq suvi tiniq va toza gapini yozing vazifalarni o'z vaqtida bajaring ustozingiz aytayotgan so'zlarni diqqat bilan tinglang vazifalarni bajarib bo'lgandan so'ng qo'lingizni sovunlab yuvishni unutmang chunki tozalik bu sog'liq garovidir aziz bolajonlarim shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi o'ylaymanki darsimiz sizga yoqdi va tushunarli bo'ldi keyingi darsimizgacha xayrlashib qolaman xayr omon bo'ling <laughs>